Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kıldığı 30 kıssa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar, müminni işiga ajablanaman. Qaysi holat uni boshiga kelsa ham u uchun yaxshilik. Ne'mat kelsa shukr keltiradi, Alloh rozi bo'ladi. Mashaqqat, mehnat, qiyinchilik kelsa sabr qiladi, bunga ham ajr oladi. Demak, bu narsa faqat kimga berilgan? Mo'min odamga. Bugungi o'qiydigan hadisimizning mazmuni mo'minning aziyati yengillikni boshlanishi. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Kanat banu Isroil يغتصلون أراتا ينظر بعضهم إلى سوءة بعض وكان موسى عليه السلام يغتصل وحده بانو إسرائيل يبرلجان أولوغ پايغمبرلردن موسى كلم الله بانو إسرائيل بلا منشو سرگرداني يلردي يوراركن بانو إسرائيل يلنغاش حالتا بر جايدا يغلشي كملشارد يلنغاش حالتا موسى عليه السلام يسا يالغز يون أرد فقالوا Vallahi ma yemna'u Musa an yagtasila ma'ana illa annahu adar. Banu Isroil aytdiki, vallahi Musa'nı biz bilan birga yuvinishdan uni badanida bir ishig'i borligi to'sadi deydi. Grija deni bizning tilda. Badanida bir ishig'i bor, shu narsa sababli bizni oramizda yuvina olmaydi deydi. Qala fa zahaba marratan yagtasilu fa wada'a thawbahu ala hajarin fa farra al-hajar bi thawbihi. Kunlardan birida Musa aleyhisselam yuvinishlik uchun bordi, kiyimlarini hech kim yo'q joyda yechib, bir toshning ustiga qo'ydi. Tosh Alloh taolaning bir qudrati bilan ustida Musa aleyhisselamning kiyimi bo'lgan holda qochib ketdi. Tosh qochib ketdi. Fa jama'a Musa fi ithrihi yaqul thawbi hajar, thawbi hajar. Musa u toshni izidan quvib ketdi. Yugurib ketar ekan qichqiraradi. Kiyimim, tosh, kiyimim, tosh. Kiyim qochib ketyapti. Hatta nazarat banu Isroil ila savati Musa faqalu vallohi ma bi Musa min ba'sin. Banu Isroil Musoni ko'rgach, biror bir joyda bir ayb yo'qligini ko'rgach, Allohga qasam, Musoni biror bir ayb yo'q ekan deydi. Faqoma al-hajaru ba'du hatta nuzira ilayhi. Qala fa akhadha thawbahu fa tafiqa bil hajari darban. Tosh to'xtadi, unga qaraldi. Ular vallohi Musoda aybi yo'q ekan deydi. Kiyimini oldida toshni urishni boshladi Muso alayhissalom. Qala bu xurorati vallohi innahu bil hajari nadaman sittatun aw sab'atun. Zarabahu Musa. Albatta u toshda dedi Abu Hurayra. Muso urgan 6 yoki 7 zarbaning izi bor dedi. Muttafaqun alayh bo'lgan hadis. Mana hadisdan olinadigan xulosalar. Mavzuda aytdik. Musulmonga bir aziyat yetsa, bir mashaqqat kelgan bo'lsa, bu mashaqqat yengillik, yaqinlik ekanligini alomati. Tunni eng qorong'i qismi soat 2 deb e'tibor qilsak, soat 2:00 da tun rosa qorong'i bo'ladi. Endi 2 dan 1 sekund o'tishligiga qayerga qarab yuradi? Tushunarlimi? Cho'qqiga chiqqan narsaning nimasi bor? Qiyomatga yetgan narsaning zavolga ketishligi bor. Demak, musulmon odam ustiga bir qiyinchilik, mashaqqat kelsa, cho'qqisiga chiqadi va albatta nima qiladi? Pasayadi. Hadisdan olinadigan saboqlar. Birinchidan, Banu Isroil doimiy suratda jamoat bo'lib yuvinar ekan, yalang'och holda yuvinishar edi. Doimiy suratda ushbu takrorlaganligi uchun bu narsani gunohligini, bu narsani aybligini bilishmay qoldi. Odatda ayb günah bo'lgan narsa bir qavm ichida fosh bo'lsa, yoyilsa, hamma qilayotganligi uchun bu aybligiga muammo qoladi. Oddiy narsa bo'lib qoladi. Ha, bir paytlar hamma aroq ichgan paytda aroq ichishlik hech narsa emas edi, oddiy ish edi, erkaklar qiladigan ish edi. Qimor o'ynasa, ha, o'g'il bola o'ynaydi qimorda deylardi. Ikkinchidan, Musa alayhissalomning Robbisiga bo'lgan to'ati qattiq edi. Hayoli edi. Hammani oldida yalang'och cho'milishlikdan uyalar edi, hayo qilar edi. Birodarlar, hamma payg'ambarlardan qolib kelgan bitta so'z bor.
Agar uyalmasang, xohlaganingni qil degan. Agar uyalmasang Allohdan, uyalmasang odamlardan, xohlaganingni qil. Bir davrlar bo'lgan. Hammomlar umumiy bo'lgan davrda albatta kiyimsiz kirishlikka majbur qilinar edi. Toki mana shu narsa ham oddiy bo'lsin, bu musulmonlarda ko'zi bir-birini avratlarga tushib, ko'zlari o'lsin, qalblari o'lsin. Shu davrlar ham bo'lgan, kattalarimiz biladi. Muso alayhissalom hayoli zot edi. Shuning uchun ukalar, bezbet bo'lishlik shustrilik emas. Tushunaligan? Bir odamda hayoti borligi iymoni borligini belgisi. Uyatchan bo'lishlik ayb emas. Hayoli bo'lishlik iymoni belgisi. Hayo nimadan? Iymondan. Uchinchidan, bu Banu Isroilni yomon gumon qilishlik kasali borligi uchun yomon gumon qilishlik kasali borligi uchun Musa alayhissalom haqida ham yomon gumon qilishdi. Inna ba'za zanni ism. Alloh taolo aytadi, gumondan ehtiyot bo'linglar. Chunki gumonlarning ba'zilari gunoh. Ya'ni uyalayotgandir deb turib to'g'ri gumon qilishdan o'rniga Banu Isroil nima qildi? Musoning aybi bor-da, o'shuning uchun nima qilmayapti? Biz bilan yalang'och cho'milmayapti. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam haqida ham shunday bir so'zlar aytilgan. U zotga bir ta'na toshlar otilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda mana hayotidan bir quloq soladigan bo'lsak, Ibn Mas'ud rivoyat qiladi. Payg'ambarimiz g'azovatda tushgan g'animalarni taqsim qildi. Shunda ansorlardan bittasiga ozroq tegib qolganda shekilik, vallohi dedi. Muhammad bu ishi bilan Allohning yuzini ko'zlamadi dedi. Adolat qilmadi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga men so'zni borib yetkazdim dedi Ibn Mas'ud. Rasululloh norozilikdan yuzlari o'zgarib ketdi. Keyin Alloh Musoni rahim qilsin. Tahqiq bundan ham ko'proq azoblarni eshitgan paytda sabr qilganda deb qo'ydi. 4-chidan. Doimiy suratda ana shu gunohlarni qilinishligi boyatganimizdek, u ishni gunoh ekanligini odamlar unutib qoladi. Qanaqa ishlar bor shunaqa? Bizning hayotimizda hozirgi kunda. O, yo'q ekan dish qanaqa? Nomahramlar bilan qo'l berib ko'rishlik. O'g'il bolalar, ehtiyot bo'linglar shu narsaga. Bir erkak, bir ayol nomahram qo'l berib ko'rishganidan ko'ra shu musulmon erkakning boshidan temir qoziq qoqilib, tovonidan chiqqanligi afzalroq deydi. Musulmon axloqi degan darslarni qo'linglarga berdingiz kana. Eshitdinglar-da? Musulmonda ziyoratdagi axloqi, shunda birovning uyiga shunday kirib kelaverishlik. Bormi? Ha, o'zimiz akaxonni uyib qo'yadi. Alloh choy, kirib kelaveradi. Mumkin emas, harom birodarlar. Xilvatda qolib olmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Bir ayol bilan bir erkak yolg'iz qolmasin desa al-humu deyishdi. Shu ayolni, erini yaqinlari bo'lsa-chi dedi. Kuyovni hakim keladi. Al-humu maut, maut, maut dedi payg'ambarimiz. O'lim, o'lim, o'lim dedi. Qaynakasi bilan kelin yolg'iz qolmasin deyapti payg'ambarimiz. Bizi qulog'imizga yoqmaydi bu. Lekin shariat bu. Payg'ambarimiz o'lim mumkin emas deyaptimi? Tamam. Shunga o'xshagan odat bo'lib qolgan ishlarimiz bor birodarlar. Qaranglar. Bu meni gapim emas bu. Tushuninglar, bu shariat bu. Biz imommiz, bizga savollar bilan kelishadi, xat yozishadi, boshqa qiladi, eshitib tur birodarlar qiynalamiz. Bizi yurtda, bizi xalqda o'rtasida bo'layapti shu muammo desangiz, ha deydi. Bizda bo'lyapti deydi. Nimaga bunaqa bo'layapti desangiz, mana shunga o'xshagan ariqlari boshda to'sib qo'yilmagan masiyatda. Kichkina ariqchalardan to'planib turib katta ko'l bo'lib qolyapti. Demak, gunoh bo'lgan, ma'siyat bo'lgan ishni davomiy suratda qilishlik insonga bu narsani gunohda gunoh ekanligini esdan chiqarib qo'yadi. Afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi fara'ahu hasana fa inna Alloha yudhillu man yasha va yahdi man yasha. Axir qilgan yomon amali o'ziga chiroyli ko'rinib, uni go'zal amal deb o'ylagan kimsa Alloh haq yo'lga hidoyat qilgan zot kabi bo'lurmi? Zotan Alloh o'zi xohlagan kimsani yo'ldan ozdirur va o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qilur. Kompas nimaga kerak desa, dengizga chiqqan
dengizchilar. Shamol bo'ladi, yomg'ir bo'ladi, bulut ko'rinadi, yulduz ko'rinadi. Xullas ketayotgan yo'lini yo'qotib qo'ymaslik uchun kompasga soladi. Shunday kompas qaraydi, men qolib kelsam, men yurishimiz kerak ekan deydi, kompasdan ana shu shimolni ko'rsatayotgan kompas shimolni ko'rsatadi. Shunga qarab yo'lini to'g'rilab oladi. Musulmonda ham kompasi bo'lishi kerak qo'lida. Shariat Allohga roziligi degan tomonni ko'rsatib turish kerak selkasi. Mana olib qarasa, kompasmani ko'rsatyapti. Men qarab ketyapti, ay to'xta dedim, deb to'g'rilab oladi men qarab. Hozir nimani to'g'rilayapti sizlarda? Hozir kompasimizni to'g'rilayapsizmiz, birodarlar. Kompasimiz to'g'ri ko'rsatadi, faqat kompasdan chiqib ketib qolamiz. Tez-tez qarab turish kerak. Tez-tez qarab turish kerak. Chunki urf-odatlarimiz, qilib o'rganib qolgan ishlarimiz shariatga tushadimi, tushmaydimi qarashimiz kerak. Biz-chi, birodarlar, boshqalardan farqimiz bor. Bizning Qur'onimiz bor, bizning payg'ambarimiz qoldirgan sunnatimiz bor. Shunga qarab yashaymiz. Nima desa yetib keta olmaymiz. Tosh xuddi tirik odam singari yurib ketdi. Bu Alloh taolaning qudrati edi. Qarang, Musa alayhissalom haqida yomon gaplar gapirildi, tosh qochib ketdi. Musa alayhissalom chataq bo'ldi deb quvolab ketyapti toshda. Lekin ziyoniga bo'ldimi, foydasiga bo'ldimi Musa alayhissalom? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrul lakum. Ey mu'minlar, sizlarga bir ish yoqmaydi hayotingizda sodir bo'ladi. Sizlarga yoqmaydi, nazaringizda zararga o'xshaydi. Bekar bo'ldi bu narsa deysiz. Va asan takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Ehtimol yaxshilikdir. Qayoqdan bilasiz? Yaxshi ham bu kunchi bo'lmaganim. Borsam munchaga tushardim ekan. Birodarlar, mu'min odamga yaxshilik kelsa ham foyda, unga yoqmaydigan yomonlik kelsa ham foyda. Faqat bo'yi kompasiga qarasin. Chunki bizga qaysi narsa yaxshi narsa, qaysi narsa yaxshi yo, qaysi narsa yomon biz bilmaymiz. Sobir mu'minni qilayotgan ishi o'tayotgan kuni zohirida zararga o'xshab ko'ringani bilan oqibati xayrli bo'ladi. Faqat Alloh bergan kunga rozi bo'lsin. Musa alayhisalomning avratini Alloh taolo Bani Isroilga ko'rsatib qo'ydi. Avratni ochishlik gunoh. Avratga ko'z bilan qarashlik gunoh. Ammo avratlarni til bilan ochishlik undan ko'ra kattaroq gunoh. Rozimisizlar? Birovni avratiga bir qaragan odamni gunohi bir qaradi to'xtadi. Bir qaradi to'xtadi. Ammo tili bilan birovni avratini ochayotgan odamni gunohi to'xtamaydi. Siz birovni avratini ochib gapirasiz, sizdan eshitib bittasi gapiradi. Bu nima bo'ladi? Shuning uchun Musa alayhisalomni aybi deb Musa alayhisalomni avratini tinmay ochayotgan Bani Isroilga bir marta Musa alayhisalomni ko'rsatib qo'yib turib avratini. Bularni hozir nima qilib qo'ydi? Tiyib qo'ydi. Anbiyolarning xulqi va xalqi komil bo'ladi. Toki kofirlar bularga bir ta'na ma'lumot qilmasin. Axloqi ham komil bo'lgan, jismonan ham komil bo'lgan ular. Toshni qattiq urishligi Musa alayhisalomni hayosini qattiqligiga bir ishora. Bani Isroilning qalblari qatib ketganligi sababli ularga juda ko'p mo'jizalar ko'rsatilgan. Alloh taolo yuborgan payg'ambarlarning ichida Musa alayhisalomning shariati boshqa payg'ambarlarning shariatidan qattiq bo'lgan. Chunki Bani Isroil shunga loyiq bo'lib ketganki, keyin kelgan Iso alayhisalom avval Bani Isroilga harom qilingan ba'zi ishlarni halol qilib keldi. Eng qattiq shariat Musa alayhisalomga berilgan shariat. Ana shu toshda izini qolishligi Alloh taolaning bir mo'jizalaridanki, keyingi ummatlarga bu narsa hujjat dalil o'rnida bo'lsa. Alloh taolodan qalblarimizni doim Allohning zikriga moyil qilishini so'rab duo qilamiz. Allohumma solli va sallim va barik ala Muhammad. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.